Ovsin degan g'ami yo'q, hech nimadan kami yo'q. Ovqat qilsa ta'mi yo'q, o'zgaga qilmaydi parvona kelin. O'ziga xon, o'ziga bek, yagona kelin. Ham katta, ham kichkina, ham o'rtancha. Bitta o'zi hammasin o'rnin bosadi. Uy ishi barchasi yelkasidadir. Kunda ikki mahal qozon osadi. Qaynonali kelin, qarqara kelin. Qarillab, karillab yuradi ular. Qaynonasiz kelin, masxara kelin, bir chetda arillab turadi ular. Chertib-chertib tanlashar bitta kelinni. Так что bitta kelinlar saralanganlar. Eh, qaydanam bilsin buning kayfini ovsinning zahridan yaralanganlar. Bitta bo'lsang, uyni tashlab chiqish muammo. Boshni yuvish, hatto hashlab chiqish muammo. Kulib, tirjayib yurmog'ing lozim, xafa bo'lib ko'zni yoshlab chiqish muammo. Ko'p aqlsizdan bitta aqlli yaxshi. Bir bora arazlab uyga qaytmagan. Ota bobolarimiz qadim qadimdan ko'pchilik chilik deb bejiz aytmagan. Yashab bersa bo'ldi bitta kelinlar. Mayli, ovqatida tuzi sho'r bo'lsin. Bemaza qovunning urug'i ko'pdir. Лучше bitta bo'lsin, lekin zo'r bo'lsin. A, nima dedinglar? Bitta kelinlar. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. So'zi ko'zidan go'zal.